Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli chorva house obunachilari, YouTube chorva buqi ishqozlari. Bugungi sana 20 sentyabr haftani chorshanba kuni Husunda akamizani fermasiga kirib kelayotgan variantlarini ko'rsatib bergan edik. Endi hozir bular bilan birma-ketta tanishib, narx-navomini bir ko'ramiz edi. Hammasini birma-bir aytib o'tamiz narximini. Chiqaramiz videoni. Toshkent viloyati Qibray tumani O'ngqo'rg'onda joylashgan Sho'ro mol bozori shunday yonginasi joylashgan Husna akamiz fermasiga yuz yillanamiz. Assalomu alaykum. Odalarga yaxshimisiz? Zo'r, Xudoga shukr. Charchamasdan. Qanaqa ishlaringiz? Ha, rahmat. Husnaga men beraman, savolimga aniq tiniq javob berasiz. Ketdi. Mana Xudo xolisi buqalarni olib keldik odalarga. O'tgan safargi mollarimizni 2 kunda tugadi. Tugadi. Bir ikkita okalar yetmay qoluvdi. Yangi parti keladi deydi, mana Xudo xolisi bemalol ko'rib kelishadi. Narxlari necha kundan boshlanadi Husnadan bilan? Narxlari hozir sekin mollarni chiqaravering, narxlarni o'ziga qarab yetib ketaveradi. Bu yerda partiya bo'lib yotibdi-da mollar. 180 bosh mol keldi. 180 bosh. 178. Bu videodan uzoqlashmaylik. Xudo xolisi, bu yoqda yana bor, bu yoqda yana bor. Chiqaramiz hammasini. Laklarni bosib, obuna bo'lib qolasizlar. Husnidan aka tantiliklar tutib, hozir narxi birma ketib yetamiz. Yaxshi niyat. Aka nimalar bor? Nimalar asar demak? Xonadon to'lib tursin shunaqa molga. Avdekol bor, Angus bor, Oqbosh, Semental hammasidan bor, aka. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Eng zo'ri Avdekolga Semental tashishganlari bor. Bu nima demoqchiman? Bu oddiy kichkina motivatsiya. Tosh og'ir keladi, o'rtoqlar. Hali odilaga mana hozir kelib tush jarayoniga keldik. Hali prifkalar ham qilmadik, ovqat ham bermaganmiz. Mollar hozir qonlari kirib, so'yib turgan holati. Endi bularni hali dorilaganmiz ham yo'q. Mana kattasini olib kelinglar deganlar, kattalardan ham bor ichida. Kattalar. Hozir siz bilan qanaqa narxiga kelishsak bo'ladi, aka? Mana endi mashhuradan boshlab ketaveramiz narxlarni. Ha? Mana odilaga Xudo xolisa mana ham mollar. Narxlari ham Xudo xolisa o'ziga yarasha. Mana odilaga. Voy, kallasini tiqib. Mana, mana odilaga. Ko'ring mollar. Narxlari qanaqa endi? Ayting. Xonalari och bularni. Aha. Ovqatdan ham ketmayapti. Odilaga, bu yoq ko'ramiz edi. 10 milliondan boshlab asosan 13 milliongacha mol ko'p. Mol ko'p. Ha. Sotiladigan narxlarga to'ramiz. Endi bular hozir dam olib, suv ichib, ovqat yeb o'ziga kelsa, mollar baqvat mollar. Aha. Ichida bor lekin odilaga, buni ham ichida 9 millionlaridan ham bor ekan buni ichida. Nota aralashib kelganiga o'zimiz ham hozir miyamiz kashib ketdi. Mana andaqa qani, mana mashmidi? 9 million. Bunaqalari ham bor ekan ichida. Bor. Ichida keyin sal kattaroqlari bor odilaga. Aha. Mana mannaqa yirik bolalari. Bu qani, necha kilodan boshlanadi? Eng kichkina mana masalan qani, bitta to'xtam kelishiklik. Mashinasi masalan qornilari to'yib o'ziga kelib qolsa, hozir 170 kilo, 175 kilolar kelaveradi. 175 kiloda faqat Avdekol haqida ma'lumot bering, keyin Mikki Maus Semitalga chatishgani, mana Anguslarga to'xtalamiz. Mana ana Avdekol. Qani? Bu qornilari to'ysa 220 kilo kelaveradi. 220 kilo? Oshiq kelmasa. Mana mamalari 300 kilo, 400 kilolari bor, uni 400 kilo ustidan ham kelsa kerak. Qani, Avdekol shunda 175 kilodan 400 kilogacha chiqadi. Ha. 350 kilolilari bor. Har xil. Bular tanlab olishga qanday pullar ana yoki oyoqlarga? Labbi. Buni tanlab olish asosan 9 millionlik kamagan bu qo'ranchilik, to'g'rimi? 2-ta 3-ta chiqishi mumkin. Asosan 10 milliondan 13 millionliggacha bo'lgan mollar ko'p. Ya'ni o'ziga qarab savdolash mana qo'yamiz. Mana ichida mana kattalari bor. Mana mana shu kattani 20 million deyamiz odilaga. Kami bor. Ha. U yonidan yana kattaroqlari bor. Ular 17 million, 18 million. O'ziga qarab so'raymiz. Asosan shu 11, 11.5 lik mol ko'p buni ichida sotiladigan narxida. 11, 11.5 dan sotiladigan mol ko'p. Ichida endi 10 millionlik bor mana ichida yurtdi. Endi oyoq qo'rani ham o'g'ramiz odilaga. Sementallar ham bor ekan-a. Bu masalan bitta emas 10 ta olsa unga qanaqa qilib berasiz? Yoki 10 ta olishsa mana tanlab o'rishadi-ku o'zi tanlagan razmeriga qara narxni aytaveramiz odilaga. Ha, assortiment ko'p ekan. Ha, mana mana ikkitasi mana masalan mana shu 3tasi podryad turibdi mana bir xil mollar. Aha. Mana mana shu mollarni odilaga 11.5 milliondan beraveraman. Beraveramiz. Ha, mollar sifatiga ham zo'r, razmerlari ham unaqa kichkina, o'tgan partiyadan katta bular. Mana maydalari kam, buni ichida yo'q. Toshi ham og'ir. Toshlari ham og'ir.
Endi odalarga narigi pavilyonga o'tiramiz. O'tamiz, sekin. Hani oldidan ko'rsatib ketamiz. Ha, ishtahalari yaxshi. Hali privkalarni ham qilmadik, endi xudo xolasi sekin dorilab. Lekin charchoqlari bor o'rtoqlar. Charchoqlari bor. Ha, charchoq ko'p. 3 sutka dedi, hozir sho'pirlarimizdan intervyu olgani 3 sutka yo'lda yurishdi. Qustanay degan joydan kelgan ekan bu mollar. Qaranglar. Faqat like bosa duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Chunki biz tepada ular chuqurlikda o'tirib, taxminan qilib olib ko'rsatsam bo'ladi, orqa bel tarafidan. Mana chuqurlikda turibdi deb o'tdi ham. Mana ani ko'rsa bahaybat. Mana katta mollar mana mashinada bor-ku. Odalarga yirik mollar mana yirikroq ham so'raganlarga. Paltarashkalar. Mana paltarashkalar ham bor. U asosan necha oydan, necha oygacha o'rtoq? O'tdi odalarga 4 oydan to'roqli ko'p emas. Asosan 6-7 oylik, 10 oylik shungacha bo'lgan mollar ko'p. Keyin paltarashkalari ham rasa ko'p. 2 yoshgacha bo'lgan mollar bor. Mana. Mana bu 2 yosh. Mollar lekin o'zi ko'rinib turibdi. Nimaligini. Hurmatli obunachilar, ketdik keyin zagonga o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana mana bunaqa sementallari ham kelgan. Xudo xolasa. Mana ham shoxli anaqalari ham bor. Mana ko'ringlar. Yuqori shoxli kattaroq yemliman degan shoxli boqaman deganligi unaqasi ham bor. Mana hurmatli obunachilar, kechiroqli ekan shoxlari. Ha, hammasidan bor. Ibir zo'r. Keling odalarga bu yoqqa endi. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Voy, o, xirmonga balaga. Bularni bo'lib pavilyon pavilyon qo'ysa, tarofga qila olmadik. Aha. Mana sort-sorti bilan qila olmadik odalarga. Anguslarni qarang. Mana sementlar anguslarni qarang. Anguslarni anaqalari ketdi o'rtoq. Odalar keldi, aka. Abertinlar kichkina-kichkinalari ketdi, voy. Kichkina bo'lganda 200 kilo, 180, 190, 210 shunaqa chiqadi mashinalar. Mana. Ishtahalari. Ular partiyadan katta odalarga bular. Oldingiz-da? Biz tepada yuramiz. Ular mana mana bu chuqurlikda turishibdi, ko'ringlar. Ichiga ham tushaveramiz-ku. Ha, tushamiz. Mana. Bemalol kelib tanlab, mana o'zi yoqqan o'rishsin. Yo, bu yodigilar ham. O'tgan safarda 2 kunda tugab qo'ygandan keyin ko'pchilik kelib. Mana qarang, 200 kilo olayga bo'lsa standart, 220 bo'lsa standart, tanlab olsa ham bo'lar ekan, viber ko'pligidan. Ha, xohlagan molingni tanlashadi, maqsad sotish yoki sotish ham kiyamiz. Aha. Mam qaranglar, Alloh rozi bo'lsin. Husnida xirmonga har doim baraka bersin. O'zing odam. Odil aka, kiring bu yerdan aka. Kirasan? Keling mana. Yevokani orqa tarafda olib ko'rsataylik. Ha, endi oldidan ko'rinmaydi bari mol orqalardan. Endi hozir suv ichmadi hali mollar. Badallari ham tortilib turibdi, lekin ha suv ichsan shirokki shirokki bo'lib ketadi bular. Joyi zo'r joydan keyin. Qasa o'zgaradigan mollar. O'zi ham mana to'yinga bizni orqa tarafda turib. Paltarashga aralashib o'tdi. Gap yo'q. Mana bu yerda ham bor zo'rlari. Bular aniq narxlari necha pullar bo'lmoq tushungisa? Odil aka, o'ylab ye. Mash qora narxini aytotingmi? Ha. Bu qorada odil aka 11 milliondan 13 milliongacha bo'lgan mol ko'p. Ichida bor lekin mana ham kattalar bor. 17 million olamiz odil aka. Endi yirik bu qoladi. 15 million, 14 millionliklari ham bir ikkita bor, ko'p emas. Lekin mana narxi necha bilan shuni imini. Mana mashin olmi? 11.5 millionga beraman aka. Bo'l. Shu molda 10 ta 15 tali olsa necha pul aylanadi? Optimini ham bir uchini chiqarib qo'yamiz hami yo telefon qilsizmi? Telefon qilsiz, kelishaveramiz. Tanlashganiga qarab endi mamichadan beraman deb qo'ysam, ular sal kattaroqni tanlashsa yoki sal ana qimmatroq. Ko'ngil xira bo'lib qoladi. Ha, keyin mana qanaqa degandingni deb lavz yo'qolish kerak emas, aka. Saminglarni shu. Alloh aytadi, bir o'tgan safar ham 7 millionlik molni yo'q deb o'ylashdi, o'ylashmasin deb sotish bilan sraz video chiqardim-da. To'g'ri. Ha, ertaga anaqa ovoragarchilik bo'lib qolmasin. Voha tarafdan keladigan, vodiy tarafdan keladigan akukalarimiz hamma joyi bir aylanib, solishtirib kelib olishingiz mumkin, lekin arzon joy. Assortiment ko'p aka. Birinchi qo'l. Hammaga xudo xolisi yetadi mana. Bemalol olib kelib tanlab o'ringlar. Bular endi hali bular klientlarimiz kelguligicha mollarni o'ziga kelib chiroyli bo'lib qoladi. Keladi. Endi hozir kelib tushgan 2 sutka qolib ketdi aka, mashinani ichida. Aha. Och qolib ketdi, suv, ovqat yo'q. Bu yoqdan kelishi bor, u yoqqa ham yo'l ketadi, yo'lga 3 kun ketadi aka. Mana mana bularni qarang. Qanaqa mol bo'lgan bular joyida. Sekin o'ziga keladi hali suv ichsa. Bular xudo xolasa, do'stim, bir 2 soat ichida bir
o'ziga keladi. Suvda bularni qutqaradi. Badaniga suv yurib, xudo xolasi yaxshi bo'lib qoladi. Mollaringiz sog'lomligi yaxshi. Mollaringiz bar yo'l bosib ham privkalar qilinadi, xudo xolasi. Agar ulgurolmay qolsak, olgan odamga tavsiya qilamiz. Endi bu yoq qo'raga o'tamiz, Odil aka. Narigisiga? Ha. Bu yoqda ham endi bulardan eng kichkinalaridan maydarog'i ham bor, lekin bularni mana bunaqalar ham bor-da bu yoqda. Ha. Bu eng qimmati mollarni sort-sortiga qilib ajrata olmadik, hozir har xil bo'lib turibdi. Hammasi o'zini parodasiga zo'r oki. Mana qara, mana bunaqa ish qilamiz. Bular hozir ertaga parakani qilaylik, polchini boshlaylik, kurtak ossin-da. Bugun etap me etap bo'lasiz, ertaga ham bitta obzor qilib beramiz. Xolis oki. Avlik ko'llari. Mana mana shu mollar qanaqa mollardan. Qizil. Zo'r paroda bu. Semirganda bor-u? Tosh bosadi. Platinani haykali bor-u, bu qanaqa haykali? Shunaqa bo'lib ketadi ham bu. Xudo xolasi mana. Ma platina bilasizmi, bir xil chiqaraman. Ustiga rasm. Chunki ani odamlar aralashib qolmasin. Aldanib qolmasin deyman mana. Bular kepek ko'rmagan, ha? Ishimiz boshlandi mana. Endi u kepek yeb bersiz, qamarsiz. Silos yemagan umrida. Silos yemagan. Mana silos qani. Mana silosga ustiga kepek yeb beramiz, o'zi aralashtirib oladi. Xudo xolasi. Somon kepek aralashgan. Silosga ham bo'xonada bittada o'rganib ketadi bular. Hozir kepek yesangiz, liboy narsa yuboradi bular. Ishtahalari yaxshi. Endi juda kuchli charchab ketganlar, mana suv sirab turibdi bular hozir. Azgina bu narsa yesa, keyin sal turib suv beramiz. Hozir berib bo'lmaydi. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa laykdan bosib qo'yasizlar. Eng arzoni 8 milliondan boshlanar ekan. Mana qarang. Jonivorlar. Tur burchak. Et zo'r mollarni anguslar. Mana berdi anguslar. Lekin aytib qo'y, 8 million 9 millionlik mollarimiz ham endi ko'p bo'lganda ja ham ko'p emasdi. Ertaga tugab qolsa shunaqadan chiqargan eding. Menga top berib qolsa, ana qo'q qolmasin. Uyatli bo'lib. Kim kelib olsa, subyet qilgan odam o'shaniki deymi hozir? Xohlasa. Telefonda baraka qilsanglar ham bo'ladi. Videolarni adini tashlab bersanglar ham bo'ladi. Mana angus qozlari. Bunaqasi hali kelmagan anguslar. Bular sevimli razmerda. Hamma yaxshi ko'rib oladigan razmer mana mash. Lekin bu qo'rani qarab bir tek. Yuravering odilaga. Bir tek, hurmatli obunachilar, bir tek bismillah qorani tep qolmaydimi? Yo'q, bularni ertaga yana qaytib boshqatdan video qilsak bo'ladi, odilaki ancha o'ziga zo'r bo'lib qoladi. Shunali bo'ladi ham videolarimiz. Hozir qarang, Avlikol, Greenford aralashib turibdi-da endi buni. Shvedki chachkani, Angus, Simitalga chachkani Avlikolni. Bu an turkman, turk bir balosiga chachkani. Mana. Voy voy voy, jonivar, jonivar. Tevdi yotib qopdi-yu. Do'stim, kichkina anguslarni nech bo'l? Xo'p, mana o'rdi. Mana ketdi. Odilaga anguslar narxlari. Aha. Mana mashinasi bor-u? Ha. 9 millionga beraman aka. 9 million? Ha. Mana endi sal kattaroqlari 10, 11 million. O'ziga qara, 11.5 millionliklari ham bor, chiqaveradi ichidan. Yo'q emas, bor. Kelganingizda angus bormi? Angus nimaysizlar? 9 millionliklari kamroq, buna ko'p emas. Aytib o'ting shuni ham. Xudo xolisi olishsin, baraka topishsin aka. Chuk-chuk tur jonivar. Mana mana qarang. Krasavchik. Joyida, ancha go'zal bo'lgan, ha? Ye, aka. Mana qarang. Xulos so'lib turibdi-yu. Ertaga zo'r bo'ladi. Vaqt, vaqt, dumaloq, dumaloq bo'ladi. Xudo xolisi ertaga zo'r bo'ladi. Orqalari mana ko'rib turibsizlar, to'r burchi. Zo'r. Telefon raqam 93 deyman. Xudo xolisi Odil aka mana kommentariyalarda ham yaxshi iliq gaplar bo'lib turibdi, xudoga shukr. Endi bizlar niyat birovdan bir yomon anaqa eshitmaylik. Har doim hammadan ko'ra arzonroq qilib berishga harakat qilamiz Odil aka. Loyim olgan odamlar baraka topishsin. U kerak emas, biz besh qo'l og'ziga tiqmaymiz. Bu dalaga qo'yib yuborsa, dalaga qo'yib yuborsa maza qilishadi. Qarang, qarang. Asa chiroyli bo'lib qolar, mashina ham bor. Hozir hamma og'ir turibdi-da bularni. Asa charchatdi lekin. Ha, charchoq kuchli. Bular bitta ovqat yeb, suv ichganday bo'ldi, yotadi bular, iltimos sizdan ovqat yemaydi. 3 kundan keyin sekin-sekin molni o'zi sekin charchoq chiqqan sari ishtahasi ochilib, kattalashaveradi. Mana qarang. Mana buni qarang, Odil aka. Alloh rozi bo'lsin, ming rahmati. Olib kelib, shu xalqqa yetkazib berish o'zi ham bo'lmaydi. Mavlar bor molni, mavlari. Badani qurgandan kirib ketganda suv qochib ketgan badanidan, mashlar chiqib ketadi. Chiqadi? Ha. Suv ichib 1-2 kun o'ziga keladi-yu. Mashlar dumaloq-dumaloq edi mollarni.
Endi har xil terib olingan mollar bilan ham unaqa anu to'rkiga olib ko'rmaganmiz odalarga. Hammasi o'ziga yarasha chiroyi bor mollar. Narxlari ham o'ziga yarasha. Ertaga video chiqaramiz. Videolarimiz ko'rib tushungan bo'lsanglar, agar tushunmagan joylaringizga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Video rolikni yakunlaymiz. Hozir kelishni boshlashyapti mana odalarga har doim gidi. Mana qani niyat qilganlar xonadonida. Iloyi mana shunaqa mollardan 10 barobar ko'p to'lib tursin iloyi. To'lib tursin-a? Yaxshi mollardan boqishsin iloyi. Mana bizga xizmatda. Baraka topsin. Mana qaranglar, tepadagi qatori. Sog'-salomat bo'linglar. Hammaga omad tilab qolamiz. Hammaning omadini bersin. Film tugadi.